Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuimiz qo'l bo'g'imi og'rig'i nimadan darak beradi? Qo'l bo'g'imi og'rig'i organizmdagi turli yallig'lanishlar asorati, ya'ni bodomcha bezlarining surunkali kasalligi va bo'g'imlarda tuzlarning to'planishi sababli kelib chiqadi. Organizmning immuniteti pasayishi natijasida bo'g'imlardagi og'riqlar yanada kuchayadi. Boshqa kasalliklar tufayli ham bo'g'imlar og'rishi kuzatilishi mumkin. Jumladan, jarohatlanish, sinish yoki yoshlikdan suyak va bo'g'imlardagi sinish asoratlari tufayli og'riqlar bo'lishi ham mumkin. Xastalikdan ko'proq yurak shikast topadi. Shuning uchun qadimda bodom kasalligi haqida bo'g'imlarni yalab, yurakni tishlaydigan kasallik deya bejizga aytilmagan. Kasallik yoshu qarini ajratmaydi. Shuning uchun vaqtida shifokor tavsiyalariga qat'iy amal qilib, davo choralarini ko'rish lozim. Agar shamollash natijasida bo'g'imlar og'risa, unda tabiatning shifobaxsh ne'matlaridan foydalanilsa, albatta davo bo'ladi. Bo'g'imlar og'rimasligining oldini olish uchun har doim harakatlantirib turish va tabiatdagi yer, quyosh, issiq va sovuq havoga badanni chiniqtirish lozim. Xalq tabobatida bo'g'imlar og'riganda xom tuxum 200 gram olma sirkasiga solinadi. Toki tuxum sirkada cho'kib tursin. Aralashma iliq joyga qo'yiladi. 3-4 kundan so'ng yumshagan tuxum 150 gram miqdoridagi saryoqqa aralashtiriladi va 2 kun saqlanadi. Ushbu aralashmani bo'g'imlar og'rigan joyga 3 kun davomida yotishdan oldin, 3 kun kun ora yotish oldidan surkalsa yaxshi natija beradi.